Siz uchun bu bolani shunchaki erkalash, shunchaki ovqatlantirish, unga kitob o'qib berish yoki qo'shiq aytish, shunchaki uy vazifasini bajarishga yordam berish. Biroq bola uchun bularning hammasi katta ahamiyatga ega. Har bir harakatingiz bola miyasida yorug'lik uchqunlarini keltirib chiqaradi va uni rivojlanishga rag'batlantiradi. Bu yil bolalar kunida ularga dunyodagi eng katta sovg'ani vaqtimizni in'om etaylik.